Lekin hurmatli yurtdoshlar, Sirdaryoda mana juda mega shovshuli xabar bo'ldi. Navroz mahallasida yashovchi Faxriddin aka, familiyasi Sir tutiladi. Forishlik ustalar tomonidan uyda qurilish bo'layotgan jarayonda 16 metr chuqurlikda mana shunday ulkan xazinani topib olishdi. Tezda militsiya xodimlariga xabar berishgan, tepani militsiya xodimlari lenta bilan tortib o'rab olishgan, xonadon egalarini so'roq qilishmoqda. Hamda birinchi raqamli bloger sifatida meni chaqirishdi internetga bu narsani tatbiq etish uchun. Hozir loyihalarni artefaktlar bilan tanishtirib o'tamiz. Mana bu juda yaxshi saqlangan kiyikning shoxi. Juda ulkan oltin xanjar, shu zamonga tegishli bo'lgan oltin taroq hamda oltin taqa. Shu davrga tegishli bo'lgan podsholar yetishgan oltin jom deydi. Bunda har xil qadaqlar yetishgan. Hamda ozodlik haykalini qo'lda turgan ko'p qirrali oltin yulduzga o'xshar ekan. 4,700 kg chiqdi bu. Har xil artefaktlar, oltin, chig'anoq, oltin qumg'on, juda katta olmos ko'zli bronza haykalimiz shu davrga tegishli. Bronza yoki misdan yasalgan yugan bo'lsa kerak, oltin yugani. Yaxshi saqlangan qadimiy kitob. Hamda mana bu mis ko'zamizda esa 21,400 kg. Shakli juda ham yaxshi saqlangan. Har xil suratlar tushirilgan g'ayritabiiy oltin tangalar. Hamda olmoslar. Umumiy qiymati 97 million dollarni tashkil etyapti. Fanlar akademiyasidan, ilmiy tekshirish institutidan hozir xodimlarimiz kelishdi. Mana bu birgina brilliantni o'ziga adashmasam 20 ta kartiba berishsa kerak. Lekin menga qolsa sotib olib 20 gektar makka ekkan bo'lardim to'g'risi. Mol boqish juda qiyin bo'lib ketdi. Xo'sh, buni biz davlatga topshiramiz, hech qanday foizlar kerak emas. Mana shu duo yozilgan kitobni olib qolamiz. Tarixiy kitobni oltin olma duo oldi deyishgan xalqimiz. Hurmatli blogerlar, rus tilida, ingliz tilida mana shu ko'rsatuvni olib chiqinglar endi. Masalan, this is a long time Moran business prokwen, a short midi short golden exit, remains to child, smooth frontal, even to the makest golden start, remains to money, remains remote money, Emmanuel don't be so sure, and Borknik, so the brilliance. Hammaga rahmat, shu brilliantni olib ketaman o'zim bilan.